Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. O'tgan safargi videomda pekan daraxtini bargi bor paytida siyomga qilib jo'natganman, lekin bargi yo'q paytida tanasi to'liq ko'rinadi. Pekan daraxti, ya'ni pekan yang'og'i haqida to'liq ma'lumotni ko'rib oling. U ekilishi, uni parvarishlash haqida to'liq ma'lumotni berib o'tamiz. Hozircha katta daraxt, ya'ni daraxtning kelajagi qanday bo'layapti deb ko'pchilik so'rashadi. Mana bu 60 yillik daraxtlarni men sizga ko'rsatib o'taman. Albatta video yoqsa like bosing va bu yaxshi narsalarni xalqimizga tarqalishiga yordam bersangiz xursand bo'lardik. Demak, mana shu pekanning eng tarqalishi bizni hududimizga desam adashmagan bo'laman. 60 yildan ziyod 60 ga kirgan odamlar aytadi. Ya'ni biz mayda bola edik bu paydo bo'lganda, ya'ni borligida. Mana daraxtni balandligini ko'ryapsiz. Mana ki bir-biridan o'tib, demak, qoqiyveradi. Videoda kamchiliklar bo'lsa uzr so'rayman, sababi men blogger emasman. O'zimdagi bor narsani reklama qilishga harakat qilyapman. Hozir oddiy yang'oq bilan buni dana tanasidagi farqni ko'rsatib beraman sizlarga. Demak, mana buni tanasiga e'tibor bering. Mana tanasi bunaqa bo'ladi. Demak, mana shu 60 yillik daraxtlar bo'ladi mana. E'tibor bersangiz, mana 3 metr, 4 metr, ya'ni 2,5, 3 metrga bitta ekilgan mana. Mana ki, eng ashaddiy kattarib ketganlari mana qarang. Mana ki. Olmış yil bo'lgan mana shu daraxtlarga. Qarang, tanasida bitta ham qurt yo'q. O'sha sizlarga ko'rsatgan videodagi, o'zimni oldingi videomdagi yosh daraxtim. Mana bo'yi bastı. E'tibor qiling, mana. Mana uy qatori ko'ryapsizmi? 3 metrdan keyin shoxchalab jo'nagan. Ungacha tayin tozalab tashaganmiz. Mana undan da yosh ko'chatlarim bu yil hosilga kirdi, bitta ikkita hosilga kirdi. Demak, mana bo'yi bastı. Demak, bu ham 4 metrdan ziyod. Mana. Demak, ekilganiga 5 yil bo'ldi. Ko'chatini ekilganiga. Demak, daraxti juda ham yaxshi rivojlanish uchun mana shu yil buni tayiga yaxshilab pora soldim. Oldin qarovsiz yotar edi. Mana shunday qilib porni gungni soladi. Mana nargisi ham. Hozir ko'rsataman yaxshilab. Demak, mana keyingisi ham. Mana ikkovining masofasini qarang. Mana demak, o'tgan yili mana ko'chatni ekdim, shuning uchun shu yil pora soldim. Katta ko'chat olish qiyin deydi, lekin mana. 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 Olgan ko'chat. Buni ham bo'yi deyarli 3 metr bo'lib qolgan. Mamda yonboshdagilarni mana bunday qilib olib tashaladi. Mana tayiga ozgina shu yil 1 yildan keyin gung solib qo'ydim. Mana bu ko'chatni bir oy bo'ldi ekkanimga, dekabr oyi ekilgandi. Mana, demak. Mana shuni yuqorisini tozalab taylayverasiz, pastini. Mana pastlarni tozalab taylayverasiz. Bundan yuqorisi baraklab ketavergandan keyin, bundan yuqorisini qoldirasiz, pastini yana tozalab tashlayverasiz, mana shunday qilib. Demak, mana tayini mana bunday chuqurcha qilib qo'yasiz-da. Chuqurchaga suv to'ldirib qo'yaverasiz. Agar arig'da kirdi deb ekilgan bo'lsa, bunday chuqurcha shart emas. Demak, ko'pchilik so'raydi, yang'oq ko'chati bilan pekan ko'chatini ko'chatida farq qanday deb. Mana bu
olayotganim yang'oq ko'chati, oddiy yang'oq ko'chati. Demak, tanasidan ham farq qiladi dedim-ku boya. Katta yang'oqlar ko'rsatganimda. Mana bu yang'oq, mana qarang. Sariq. Qizg'ish sariq. Mana. Mana bu yang'oq. Mana bu pikan mana. Qarang, bu qizg'ish emas tanasi. Mana ko'chati. Mana ko'chatlarimiz, ko'chatlar oddiy mana shu 70lik agatga ekiladi. Suv ham mana shunday quyiladi. Demak, buni ko'kartirishda o'ziga yarasha mashaqqatlari bor, lekin ko'chatini xohlagancha topib beramiz. Telefon nomerlarini qoldiramiz. Ya'ni 99lik 670 13 14 yoki bo'lmasa 91lik 582 45 55 Surxondaryo viloyati Denov tumanida telefonlasangiz O'zbekistonda hamma joyiga qo'ldan kelgancha yetkazib berishga pochta orqali demak jo'natishga harakat qilamiz. Oddiy yang'oq bilan pekanni farqini aytadigan bo'lsam, yana bitta farqi tomiridan. Bunda pekanda ya'ni o'q tomiri bo'ladi, unda popik tomiri bo'ladi. Buni kattalarining tomirini qirqmasdan iloji yo'q, chunki bo'yi qancha bo'lsa tomiri ham xuddi shuncha bo'ladi. Shuning uchun buni olishni iloji yo'q. Demak, pekan to 2,5 metr bo'lguncha bo'ya aytib o'tganimdek, demak mana. Mana shu yerdan yuqorisini qoldirasiz. Mana shundan pastini chikkanka qilib yana shilib obob tozalab turasiz bahorda ko'kargandan keyin. Demak, bor kuchni tepaga beradi-da. Daraxt yaxshi rivojlanadi. Mana qarang, mana uchidagi mana bu niholchasi sinmaslik kerak. Niholchasi sinmay, ya'ni kelasi yilga yaxshi bu birinchi to'g'riga o'sib oladi-da, keyin yaxshi en yorib, gurkurab hosilga kirar keyin. Agar o'smasa 10 yil tursa ham hosilga kirmaydi. Shuning uchun avvalambor buni o'stirib olish kerak. Demak, ko'chatlarimizga birinchi yilda ekkanimizda hech qanaqa mineralni o'g'it, ya'ni ozot, fosfor deydimi, har xil narsa, hech narsa kerak emas. Hattoki chirinda gung ham kerak emas. Quruq yerga, toza toprakka, ya'ni hech qanaqa tosh bo'lmagan toprakka ekiladi va tinimsiz suv quyib namini qochirmay turiladi. Demak, bu yang'oq degani, pekan degani to voyaga yetib hosilga kirmaguncha suvni juda yaxshi ko'radi. Shuning uchun ham tinimsiz suv quyib boya katta yang'oqlarni ko'rsatdim-ku, arg'ida bo'yiga o'sgan. Demak, suvni juda yaxshi ko'radi bu. Agar kattarib ketgandan keyin tomiri, demak, bo'yi 10 metr bo'lsa tomiri ham 10 metrga yetib qolar, suv quyishingiz shart emas. Misol uchun 5 metr bo'lsa tomiri 5 metrga ketar, yer ostidan o'zi kerakli suvni tortib olaveradi, lekin 3 yil 4 yilgacha baribir tayiga suv quyib tursa zarar qilmaydi. Keyin tagidagi chuqurchani ko'rsatdim boya, o'sha chuqurchaga bahor yozda o't chiqadi, o'sha o'tni tozalamasligingizni maslahat beraman. Sababi suv quygan paytingizda o'sha o'tlar namlikni ushlab turadi. Kelgusi yillarda ham boyagi ko'rsatganimdek faqat 2 yil, 3 yildan keyin faqat gung sop qo'yiladi tayiga, suv quyiladi. Bunda bargiga hech qanaqa ortiqcha hasharot deydimi, boshqa narsa deydimi, unga qarshi hech qanaqa dori shart emas. Umuman shart emas. Mana shu ko'rsatgan 60 yillik daraxtlarim ham biron marta 1 gram dori sepilmagan hozirgacha. Mana bu oddiy yang'oq. Bu demak och rangda, kulrang sifat ham mana bar tanasidagi anovlar ham yo'l-yo'llar ham katta-katta. Pekanda ko'rdingiz mayda-mayda edi. Mana bu yang'oqqa ko'p bo'lgan bo'lsa 15 yil bo'ldi. Lekin mana qarang, uje chirib tamom bo'lgan. Oddiy yang'oq mana. Chirib tamom bo'lgan. Mana qarang, shoxlar ahvolini qarang. Mana ahvolini qarang. Chirib tamom bo'lgan. Boyagi 60 yillik pekan bilan buni solishtirib ko'ringda.
Demek bizde tabiatımız ki hazır gökünde en çidamlı ve sıfatlı yang'oq o'sha bo'lib turibdi. Mana demek bitta ko'chatni kovladım. Mana ichkarisi. Mana qarang. Tomirni oxiriga yetishdi, iloji yo'q. Mana bil. Mana u naraqa kirib ketgan o'q tomir bo'lib. Mana shunday kirib ketgan. Hozir mana shu chuqurimiz ham ko'ramiz qanchaligini. Mana belni kirgizib hozir o'lchaymiz. Demek mana shu yergacha chuqur qilganmiz. Demek mana bir qarish i 2 qarish 50 santimetre yarım metr qazıbız. Halhamon daragi yok. Demek proba uchun ikkita ko'chat kovladım. Bittasi mayda, bittasi katta. Demek mana ko'ring. Nargisi katta, bunisi mayda. Tomiriga e'tibor bering. Hozir o'lchab ko'ramiz. Maydasiniki mana oxirigacha olingan tomir bir amallab oldim. Kattasini tomirini mana bunday qirib qo'yib oldim. Chunki boshqa varianti yo'q. Bo'yi bilan tomiri bir xil bo'ladi derimki, mana endi o'lchab ko'ramiz, qarang. Bir qarish. İki qarish. Mana pastda ikki qarishdan sal ziyodroq mana shuncha. Mana shuncha, mana hul joy mana yerda. Mana. Mana shuncha. İkki qarishdan sal ziyodroq. Endi tomirni o'lchaymiz. Bitta. İkkita. Mana ko'ryapsizmi, 3 qarishdan ziyod tomiri. Shuning uchun aytdim-ku, ko'chat 5 metr bo'lsa, tomiri ham 5 metr yerga kiradi dedim-ku, mana asfalt sizlarga. Mana maydagina ko'chat. Demak, 2-3 mandaq chuqurimizni tayyorlab oldik. Mana 1 qarish, 1.5 qarish. Demak, bo'yi ham 1.5 qarish. 2 qarish, 2 qarish qilsa ham bo'ladi. Mana shu oddiy yer, mana tuproq. Mana shundan chiqqan tuproq. Demak, mana ko'chatimizni qo'yamiz. Mana chuqurroq ekilishining sababi demak, tomir spokoyna joylashadi, ham tepasida o'zi chuqurcha paydo bo'ladi. Demak, bunga ozroq suv quyib, hozir ekish jarayonini ko'rsatamiz. Yer nam bo'lgani uchun mana men ozroq suv quyaman. Demak, mana shu suv. Mana shu suv yetadi deb o'ylayman. Mana yarim faqir sababi suv yuzaga chiqib kelishi mumkin. Endi ko'chatni to'g'irlab ekamiz. Bu tarafdan. Ko'chat to'g'riligini hisobga olib, keyin tagini mana bunday tepish kerak havo qolmasligi uchun. Demak, mana mana shuni chuqurcha bo'lib qoldi, ko'rdingiz? Mana tomiri chiqqan yo'q.
İçida su çıkıp geldi, hatta ki su yer namlı giden. Ben şimdi özü çukurça payda bu kula demek. Hem kalan suğumuzdu. Sekin. Ana şimdi yakıp. Joylap koyamız. Bana yarım pakırdan ziyat su. Hodige joylaştı. Albatta benim de darahını toğırlığı itibar vereyim. Bana darahını toğırlığı itibar kılayım. Bana demek kuçatımız ekildi. Bu to endi kunlar ısıp bahor yaxshi kunlar ısıp gitmaguncha tayaga suv quyilmaydi. Mana shu sustroqradi. Kunlar ısıgandan keyin tayi qurib jo'naydi. O'sha paytda mana shu chuqurchani to'ldirib qo'yaveriladi. Agar girdini mandayroq qilib yana toproqdan uyib kattaroq chuqur qilsangiz bir paqir, ikki paqir suv ketadi, yanada yaxshiroq bo'ladi. Demak, ko'chat kerak bo'lsa, telefon nomer 99lik 670-13-14, 91lik 582-45-55, Surxondaryoda ko'chat adresi. Telefon qilsangiz, gaplashamiz, narxlarini kelishamiz. Video yoqqan bo'lsa, like bosing. Va mana shuni yaxshi narsalar tarqalishida yordam bering. Rahmat e'tiboringiz uchun.